Alo, aya, men права olganimda aytdimmi? Ha, 50 marta aytding. Ha. Ha, so'ra qo'y. Права oldingmi? Ha, qayoqdan bildingiz? Peshonaga yozib qo'yibdi-yu, права si bor deb. Kuyayaptimi? Nima kuyaptimi? Ovqat. Ovqat kuyayaptimi deyman. Voy. Ovqat qo'yib chiquvdim. Alo, aya, Ha, права olganim dadamga aytdimmi? Dadangni почка sini sotib права ga pul berdik shekilli. Demak, aytibman. Imtihondan necha marta yiqildingiz? 23 marta. Oho, shu yerda yashayotgan ekansizda. Sani права ng bor. Nega piyoda yuribsan? Meni права m bor, lekin moshinim yo'q. Aka, права права o'ynaysizmi? Права ng bormi? Ko'rmisiz? Права ng qanchaga tushgan? 5 millionga. 5 millionga права. 150 millionga mashina. Kamiga shtraflar. Oho! Uka, shuncha расход qilgandan ko'ra 3 million so'mga bitta shofyor olsang bo'lmaydimi? Bila, shuni o'ylab ko'rmabman-ku. ¿Y qué fue? No hiciste nada.